11-noyabr O'zbekistonda kasaba uyushmalari kuni sifatida keng nishonlanadi. Bu sana kuni kecha kuchga kirgan qonun bilan mustahkamlandi. Mazkur taklif davlatimiz rahbari tomonidan O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasining yaqinda bo'lib o'tgan 8-qurultoyi delegatlarga yo'llangan tabrikda ilgari surilgan edi. Ta'kidlash o'rinliki, kasaba uyushmalari kuni nafaqat soha xodimlarining, balki 5,5 milliondan ortiq kasaba uyushma a'zolari va barcha mehnatkashlarning bayrami ekanligi bilan yanada ahamiyatlidir. Bunday yuksak e'tibor bor soha vakillari va turli tarmoqlarda mehnat qilayotgan xodimlarga ko'tarinki kayfiyat bag'ishlab, faoliyatlarida yangi marralar sari undadi. Mana kuni kecha bizani yurtimizda shunaqa katta bir ko'tarinki ruhda hamma mehnatkashlar kutib oladigan shunaqa quvonchli kun bo'ldiki, buni eshitib men butun o'zimni jamoamda, undan tashqari mana yurtimizdagi butun O'zbekiston ahli quvonadigan kun bo'ldi. Mehnatkash aholi ham hammasi bir ko'tarinki ruhda kutib oldi. Chunki mash mehnatkashlarga qaratilayotgan yurt boshimizani ishonchlari, kasaba uyushma tashkilotiga bo'lgan ishonchlari yana bir bor ko'tarinki ruhda ko'rindi. Endi bunda mehnatkashlarimizni mehnat qilishga, ularni shijoat bilan mehnat qilishga chorlaydigan narsa nima? Eng birinchidan bu yerda mehnatga yarasha haq olish, mehnatni rag'batlantirib borish. Birinchi bo'lib shunaqa qabul qilingan qonundan shunaqa ruhlanib ketdimki, kasaba uyushmasi tarixida bunaqa qonun hali qabul qilinmagan edi. Har bitta rivojlangan mamlakatning taraqqiyotida bu inson mehnati har bir insonning salohiyati turadi. Shuning uchun ham ko'p rivojlangan davlatlarda biz inson mehnatini ulug'lanadi. Bizning yurtimizda ham mana shu oxirgi 4 yil ichida juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Yurtboshimiz tomonidan qilinayotgan ko'p ishlar, yangiliklar hamma jabhalarda ko'rinib bormoqda. Prezidentimiz tomonidan 11-noyabr O'zbekiston kasaba uyushmalari kuni deb e'lon qilinishi bizni ko'p sonli mehnatkashlarimiz, ya'ni klinikamiz xodimlari tomonidan juda katta ko'tarinkli ruh bilan kutib olindi. Chunki kasaba uyushmalarini klinikamizda ham, respublika miqyosida ham ahamiyati juda katta. Buni har bitta xodimimiz juda yaxshi tushunadi. Ayniqsa, mana shu oxirgi 6 oy ichida mana koronavirus pandemiyasi davrida bizni Toshkent tibbiyot akademiyasining ko'p tarmoqli klinikasida bizada ikkinchi klinikasida bemorlar davolandi. Unda mingdan oshiq xodimlarimiz koronavirus bilan kasallangan bemorlarni davolashda ishtirok etdilar. Kasaba uyushma xodimlarimiz ham, qo'mita xodimlari ham, kasaba uyushma tashkilotimiz ham buni chetda qarab turgani yo'q, ular bilan birgalikda to'liq mehnat qilishdi. O'sha o'z vaqtida oylik maoshlarini vaqtida berilishi, o'sha xodimlarga ishlangan qo'shimcha kompensatsiyalar to'lanishida ham har birtasi nazoratda bo'ldi. Albatta, bu bayram bizga hammamizga yanada ko'tarinki ruh beradi. Bu bayramning e'lon qilinishi biz O'zbekiston mehnatkashlariga juda katta e'tibor deb hisoblayman va juda katta kuch bag'ishlaydi. Bu kunning belgilanishi har bir mehnat jamoasida juda ham bir yuqori kayfiyatda kutib olindi. Sababi aynan mana shu sohada qilinayotgan ishlar, islohotlar va xodimlarni har tomonlama huquqlarini himoya qilish, aytaylik mehnat muhofazasi bo'ladimi, ularni ijtimoiy iqtisodiy mehnat huquqlarini himoya qilishmi, barcha yo'nalishda bizga berilayotgan qo'shimcha yo'nalishlar, qo'shimcha vazifalar bundan keyingi bo'ladigan ishlarimizda bizga qo'shimcha kuch va qanoat beryapti. Bundan buyon ham o'z faoliyatimizni tubdan takomillashtiramiz, jamoa shartnomalari bo'yicha belgilangan shartlarni bajarilishini doimo nazorat qilib boramiz va hozirgi kunga qaraganda ko'proq mehnat qilib o'zimizni a'zolarimizni rozi qilish uchun qo'limizdan kelgan barcha xatti-harakatlarni amalga oshirishga tayyormiz.